kimyoviy bog'lanish 17 yettinchi test brom molekulasining bog' energiyasi 193 kJ taqsim mol bo'lsa yod va vodorod molekulalarining bog' energiyalari qanday bo'lishi mumkin bog' energiyasi nimaga bog'liq bo'ladi agar brom molekulalarini brom molekulasidagi ikkita brom orasidagi bog'ni uzish uchun 1 molini bog'ni uzish uchun 193 kJ energiya ketadigan bo'lsa yoddagi bog'ni uzish uchun bundan kamroq energiya ketadi nima uchun chunki yoddagi mana bu bog'ni mustahkamligi bromdagiday emas buni qayerdan bilamiz yodni radius kattaligidan bilamiz agar atom radiuslari qanchalik katta bo'lsa atom radiuslari qanchalik katta bo'lsa demak molekula bir biridan molekuladagi atomlar bır bir biridan shunchalik kuchsiz bog'langan bo'ladi ya'ni radius qanchalik kichkina bo'lsa bir biriga shunchalik yaqin joylashgan va kuchli bog'langan bo'ladi atom radiusi oshishi bilan esa demak bog' energiyasi kamayib boradi masalan vodorod brom yod ketma ketligini yozadigan bo'lsak vodorodni atom radiusi eng kichkina bromniki demak vodoroddan kattaroq yodniki esa bular hammasidan katta demak eng kichkina energiya yodda bo'lishi kerak eng katta energiya vodorodda bo'lishi kerak demak bog' energiyasi eng in kattasi vodorod bo'lishi kerak bizaga aytibdi, yod va vodorod molekulalarining bog' energiyasi qanday bo'ladi Yodning energiyasi demak 193 dan. Yodning energiyasi 193 dan kichkina bo'ladi kichkina bo'ladi 193 dan. to'qson vodorod energiyasi aniq katta bo'ladi 193 dan. mana shunga to'g'ri keladigan javob olishimiz kerak demak yodni energiyasi 297 beryapti bu javob xato chunki ikki yuz to'qson yetti bir yuz to'qson uchdan kichkina emas bir yuz ellik bir to'g'ri kelishi mumkin va to'rt yuz o'ttiz olti ham to'g'ri keladi chunki to'rt yuz o'ttiz olti bir yuz to'qson uchdan katta b javob to'g'ri keldi s javob bir yuz ellik bir kichkina to'g'ri keladi lekin bir yuz o'ttiz olti bir yuz to'qson uchdan katta emas to'g'ri kelmaydi vodorod uchun to'g'ri kelmaydi d javobga qaraymiz bir yuz ellik olti to'g'ri keladi lekin bir yuz yetmish bir to'g'ri kelmaydi bir yuz to'qson uchdan kichkina demak o'sha uchun faqat b javob to'g'ri bo'ldi bu yerda